Bilmayman, podyezdga kirib chiqay. Nimaga? Ha, oshnam bitta narsa berish kerak edi. Oshnam, chiqib olay, hop. Sen 5 minut turib tur. Nima bir? Ha, hozir 5 minutda chiqaman. Turib tur, chekkaroqqa o'tib tur, hop. Tezroq chiqing. Hozir yomon prank qilamiz. Ha, bu kutib qolmadingmi? Nima bu? Qaysi? Nimani aytyapsan? Nima olib chiqdingiz? Ketdik. Nima olib chiqdingiz? Ha, bitta narsa berish kerak edi. Nima kichkina berish baribir. kerak edi? Hech Nima narsa. berish kerak edi? Nima Bitta berish kichkina kerak narsa, edi? ko'p emas. Ozgina narsa. Ha, kichkina narsa. Oddiy narsa xolos. Nima Yur, narsa? oldin. Men ham o'sha odamingizdan narsa olib chiqay hozir. Qayerqa ketyapsan? Yur, ketdik. Nima? Ha, mana shu yerda ham g'alati Nima qilaman. Oddiy qildingiz? narsaga kelib chiqib, Deysiz? jahlimni chiqarma deyapman. Nima? Nima Ha. narsa oldingiz? Anaqa Ko'rsating. pul olishim kerak, kartamga Ko'rsating. tashlab berdi, kartamga. Pomada kimni pomadasi? Nima Qanaqa qilib pomada? chiqdingiz Jinnimisan? hozir? Hozir topib chiqaman o'sha qanjig'ingizni. Qanaqa? To'xta, jinni mana. Hozir topib chiqaman To'xta, qayerda. mana. Nima bunaqa prank qilasiz? To'xta. Sen prank yarazmi? Men bunaqa prank qilmayman. Odamlar turibdi. O'ziga qayerdan toparding hozir? Любой ga kirib ketaverarding, qoqib, eshigini sindirib kirib ketarding. Erim Tezroq o'chirib bo'pti. yubor. Tezroq o'chirib yubor. O'zingiz o'chiring, o'zingiz qanday sur pomadan surdingiz?